Abdullajon chiqibdilar. Assalomu alaykum. E, ke, Abdullajon. Qaynanang yaxshi ko'rar ekan. Hozir ovqat suzmoqchi edi. Abdullajon zarur ish bilan chiqibdi. Xo'sh, Xullas, uyini sotmoqchi. Iye. Tushunmadim. Tinchlikmi, Abdullajon? Oyimni zudlik bilan operatsiya qilishimiz kerak ekan. Shuning uchun uyni sotishga majburman. Uyingni sotsang, birinchi qo'shningga ayt degan gap bor. Bo'ldi, qo'shni. O'zimiz olamiz. Voy, uyi biz tashlab ikki qavatli quramiz a. Ha, xudo xohlasa. Abdullajon, qancha so'rayapsan? Bugun maklerlar kelib baholab ketishdi. 80 mingga ketadi deyishdi. Lekin hozir operatsiyaga 30 ming juda ham zarur. Qo'shni, 30 ming bo'lsa hozir sanayman, dada. O'zimiz olamiz. Qani, boy? Puling bormi? 30 ming olib chiqchi. Hozir, yur onasi. Mana, qo'shni. Xohlasangiz sanab oling. Lekin ertaga albatta notariusga borishimiz kerak. Abdulla. Pulni ol. Oling, oling. Topganingni berarsan. Iye. Dada, Bermasang ham mayli. dada, Vaqt ketkazma. Tur, o'g'lim. Tur. Bor, onangni davola. Dada, bu nima deganingiz? O'chir ovozingni. Tur, Abdulla. Rahmat, Bahodir aka. O'zi qarz so'ramagan odamim qolmagandi. Dada, bekor qildingiz shu ishni. Biz unga qarz beradigan qarindoshimizmi? Yo akasimanmi, yo ukasimanmi? Shartta uyini sotib olish kerak edi, bo'ldi. Qo'shnilaringiz chiqsa, jam mehribon bo'lib ketasiz-da, dada. O'chir ovozingni. Boyvachcha, onang olamdan o'tganda birinchi bo'lib bel bog'lab yonimda turgan yigit shu edi. Xotiningni dardi tutganda san safarda eding. Boring kasal bo'lganda kasalxonaga mana shu qo'shni olib bordi. Ha, kelin, sizga bu uy kichkinalik qilib qoldimi? Kammi? Sig'mayaptimi? Birovni kulfatidan manfaat topmoqchimisan? Yon qo'shning o'lim bilan olishib yotdi. Biror marta bir kosa ovqat olib chiqdilaringmi? Hol so'rab chiqdingmi? Eskilar bekorga aytmagan. Qo'shning yaxshi bo'lsa, uni menga sot deyishgan. Nima? Otni o'limi, itni bayramimi? Men senga shunaqa tarbiya berganman. Ahmoq!